Akula Masuma. Salom dedi. Salom qizim. Uzr, seni bezovda qilyapman. Bilaman doim bandsan. Mayli, hech qisi yo'q. Quloq sol. Hamma narsalaringni yig'ishtirib qo'ydim. Oyinga tegishli narsalar ham qutida turibdi. Ularga qo'shib suratlarni ham jo'natmoqchiman. Shunday qilsam bo'ladimi? Endi rasm chizmayman dedi. Lekin albatta chizishing kerak. Axir iste'doding bor. Chizolmayman. Chunki bu menga oyimni eslatadi. Ha, yaxshi, tushunaman. Lekin qachondir rasm chizishni xohlasang, menga albatta xabar qil, chunki bu narsalarni senga qolishini xohlagandim. Mayli, buni o'ylab ko'raman. Hozir nima qilyapsan? Ochiq dengizga chiqib rasmga tushmoqchiman. Kim bilan birga borasan? Jason bilan. Faqat sen bilan Jasonmi? Ah, aslini olganda Grimchi qiz ham bor. Ismim Megan. Jason aytishicha ular yaqin do'st ekan. Ishiga ham puxta bo'lsa kerak-a. Rasmga tushgani aynan qayerga bormoqchisizlar? Bitta kichkina joyimiz bor. Unda yaxshi, lekin ob-havoni ham hisobga olinglar, xo'pmi? Hammasi joyida bo'ladi. U yerga 100 martalab borganmiz, xavotir olmang. Bilaman qizim, suvda o'zingni baliqdek his qilasan, lekin ummon ham kutilmagan sovg'aga to'la. Korfas tomonga boramiz dedi. Agar havo aynisa, shunchaki ortga qaytamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli, endi borishim kerak. Ha, demay suzib ketaman. Yaxshi, faqat ehtiyot bo'l. Rahmat. Vaqtingni maroqli o'tkaz, xo'pmi? Shuyam esingda bo'lsin, seni yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman. Bu menga 12 yashar paytimni eslatyapti. Buni 12 yasharligingda yermidi? Nima, sen yemaganmisan? Yo'q, men faqat dudlangan go'sht yerdim, chunki faqat shuni topish mumkin bo'ldi. Unda nima borligini bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Zangori Silent haqida hech eshitganmisan? Ha, ichimlik shekilli. Hech narsadan xabaring yo'q ekan. 73 yilga ajoyib film. Unda Charlton Heston o'ynagan. Dahshat. Oy. Undan ham battardi. Sara, tanish, bu Megan. Megan, bu Sara. Tanishtirganing uchun rahmat, lekin biz oldin ham uchrashganmiz. Oxirgi fat ko'rgazmalarda olgan rasmlarimizni xuddi chizilgan suratlarga o'xshaydi deb aytgandi. Ha, to'g'ri. Qoyil, xotirang juda yaxshi ekan. Bunaqa maqtovni unutib bo'lmaydi. Shunda ajoyib. Ilgari uchrashganingizni bilmasdim. Ko'rgazmada odamlar juda ham ko'p edi. Megan menga ishlarni ko'rsatdi. Grim borasida juda tajribali. Shunaqa. To'g'ri, men ham buni internetda tekshirdim. Juda soz, ajoyib, demak, hammasi joyida. Ha. Qizlar, bilaman, Kujo havzasi yonidagi orolga borishni rejalashtirganmiz, lekin men boshqa variantni taklif qilmoqchiman.
O'tgan oy kuchli to'fon ko'tarilgan esingizdami? O'sha tufayli Florida ko'rfaziga olib boradigan barcha oqimlar o'zgarib ketibdi. Shu yerlik bir ikkita baliqchi do'stlarim bilan gaplashdim. Aytishlaricha har doim borib yurgan orolchamiz hozir suv ostida g'arq bo'libdi. Lekin xavotir olmanglar, baribir rasmlar chiroyli chiqadi. Buni birinchi suratga olgan biz bo'lamiz. Ko'rgan odam Bagam orollarida tushganmi dedi. Faqat u joy sal ichkarida. Agar hozir ketadigan bo'lsak, kechqurungacha qaytib kelishimiz mumkin. Eski joyimizdan qancha uzoq? Adashmasam, Kubadan o'tishing bilan shundoq ko'rinib turadi. Qo'ysang-chi. Yo'q, nari borsa yana 1-2 soat vaqt qo'shilsa kerak. Shunday demoqchi edim. Jami 3 soatmi? Ha. U joy hali ham suv ostida ekanini qayerdan bilasan? O'sha tanishlarim 2 kun oldin u yerga borishibdi. Ko'p qismi suv ostida. Lekin to'lqin qaytgan paytda yetib borsak, kamida 2-3 soat suv yuziga chiqib, quruq holda bo'larkan. Mutlaqo yangi orolchani birinchi bo'lib suratga olish ajoyib emasmi? Men boraman. Rostami? Ajoyib. Men ham. Qoyil. Ajoyib, qoyil. Ey, telefoningni ber. O'zimda qolgani ma'qul, lekin rahmat. Lekin bular hol bo'lmasligi kerak. Bilib qo'yinglar. Sen qilgan pardozlarni suv o'tkazmaydi deb o'ylardim. To'g'ri, lekin sumkam unaqa emas. Xo'p, mayli. Bo'pti qizlar, unda ketdik. Qulay imkoniyatdan foydalanib qolish kerak. Qani qizlar? Menga ko'k ranglisi. Yaxshi, chiroylisi senga. Kel, yordamlashaman. Yaxshi, yaxshi. Shoshilma. Sekin. Yaxshi. Muvozanatni saqla. Yaxshi, xonimlar. Hozir to'lqin juda orqaga qaytgan payti. Suv yana ko'tarilguncha u yerga borib, hamma ishlarni tugatib qaytishimiz kerak. Xullas, mendek suratkash u sendek mohir grimchi bilan bunga bir necha soat yetib ortadi. Kimnidir esdan chiqarib qo'ymadingmi? Ha, bizni obyekt. Ha. U chakki emas. Lekin bilasan-u, atrofdagi shunday tabiiy go'zallik oldida model unchalik ham muhim emas. Meni siluetda rasmga olasan? Siluetmi? Ha, aslida hech narsa diqqat markazida bo'lmaydi. Bu boshqa gap. Qoyil. Bundan chiqdi, senga grimchi ham kerak emas. Yo'q. Bizga albatta keraksan. Hatto siluetda ham uni ancha grim qilish kerak bo'ladi. Rosada. Xo'p, mayli, bo'pti. Shunchaki hazillashdim. Endi tezroq u yerga yetib olishimiz kerak. Qani, eshkak eshikdan to'xtamanglar. Ehtiyot bo'l.
Hoy Sara, boya telefoningda gaplashtirganingni ko'rgandim. Dadang qo'ng'iroq qildimi? Ha. O'zi qalay? Yaxshi menimcha. To'g'ri, yolg'iz qolishga odatlanmagan. Ha. Ha, tushundim. Onam bir yil oldin vafot etgandi. Lekin shunday bo'lishini bilardik. Shuning uchun bunga tayyor edik. To'g'riroq, o'zimizni tayyordek ko'rsatishga urindik. Eshitib xafa bo'ldim. Nailoch. Bu oson emas. Meni oyim... Xuddi qizi singari. Juda o'zgacha bo'lgan. Rassom edi, shundaymi? Otasi harbiy uchuvchi. Butun dunyoni kezib chiqqan. Harbiy havo kuchlarida xizmat qilgan, shundaymi? Harbiy havo kuchlarida emas. Unda nima edi? Fuqaro aviatsiyasi patrulida. Bu ham harbiy havo kuchlarining bir qismi. Yo'q, u boshqa. Dadam ko'ngilli bo'lgan. To'g'ri, ko'ngilli demak, u super qahramon. Men haqimda so'radimi? Umuman olganda so'radi. Ana ko'rdingmi? Super qahramon. Buni qaranglar. Voy! Qoyali ilgari delfinlarni hech ham bunchalar yaqindan ko'rmaganman. Voy! Jason, unga qara. Bu delfin qattiq shikastlanibdi. Sizningcha unga nima qilgan? Qayiqqa urilib ketganmi? Yo'q, yo'q. Bular shisha burun delfinlar. Ularni ummon bezorlar deyish mumkin. Bir-biri bilan rosa urushgan ko'rinadi. Lekin tishizlar ham bordek. Ha. Juda yaxshi ketyapmiz qizlar. Endi 5 daqiqa nafas rostlaylik. Iltimos. Shunaqa. Seningcha yana qancha bor? Yana 2 soatcha yursak kerak. Shunaqa paytlarda motorli qayiqda bo'lib qolishni juda ham xohlayman. Yaxshi, sayyora qotili, shundaymi? Quloq solinglar. Bu yer ancha xavfli bo'lishi mumkin, ayniqsa notanish joylarda suzib yurganingda. Bu yerda marjon qoyalar ham bor. Xavfli jonzotlar ham. Rostini aytsam, hatto sohil qo'riqchilari ham bu yerlarga kelishni xushlamaydi. Sendek dovyurak qizni baliqlar qo'rqita olmasa kerak menimcha. Ha. Faqat baliq bo'lsa mayli. Ha. Tushunarli. Nima? Qo'rqadigan ahmoq yo'q. Biz har doim kelib yurgan joy shu. Bugun suratga oladigan orolchamizga esa Marjon orolidan janub tomonga yana ozroq suzib yetib olamiz. Buni quruq sumkangga solib qo'ysammi? Albatta. Nihoyat aqling kirganda xursandman.
O'zingni bas. Nima? Yaxshi qizlar. Deyarli keldik. Mana yetib keldik. Bir qaranglar, ko'rinishi ajoyib. Bilmadim. Xuddi chig'anoqli sement bo'lagiga o'xshaydi. Bizga chiroyli emas, betakror bo'lish kerak. Rasmlar juda ajoyib chiqadi. Hoş qalay. Voy. Yoqdimi? Qoyil. To'g'ri, bu senga Bagama orollari emas, lekin chiroyli narsa chiqishini ko'nglim sezyapti. Ajoyib. Sendan shuni eshitmoqchi edik. Qani kelinglar, endi ishga kirishamiz. Hozir kamerani olib kelaman. Sizlar bo'lsa grimni hal qilinglar. Nima deb o'ylaysan? O'ylashimcha, hammasi tabiiy bo'lgani yaxshi. Menga yoqyapti. Tabiatan juda go'zalsan. Rahmat. Sen ham. Rahmat. Ha, qani. Yaxshi ko'raylik-chi. Ozroq qartinib olasam yo shundaymi? Yaxshi qiz ekan. Maygamma. Ha, juda yaxshi. To'g'ri, grimlash mahorati haqida uncha ko'p bilmayman, lekin uni nima uchun olib kelganingni bilaman. Menimcha, bir-biringizda ko'nglingiz bor. Ha, juda ham ajoyib qiz. Oxirgi ko'rgazmadan keyin gaplashib o'tirdik. Sen esa erta ketib qolganding. Menimcha, bir-biringizga juda mossiz. Darro bizni unashtirishga tushdingmi deyman-a? Hali vaqt bor. Yo'q, hech kimni unashtirmayapman. Shunchaki ko'rganimni aytdim. Unda yaxshi. Xo'sh, hozir nimani ko'ryapsan? Qani, ochig'ini ayt. Nazarimda hozir shunchaki suratga olish haqida o'ylashimiz kerak. Sara. Nima? Shuni aytmoqchimanki, agar oila quradigan bo'lsangiz ham bundan faqat xursand bo'laman. Rostami? Ha, mayli. Boshladikmi? Ha, ha, boshladik. Suv ostida olamizmi? Ha, albatta. Olg'a. Yaxshi. Avval menmi? Oh! Yaxshi, seni ko'ryapman. Tayyormisan? Qani bo'la qol. Jason! Jason! Sal orqaga qayt. Yaxshi. Hozir suv ostida suratga olib bo'lgunimcha kutib tur, xo'pmi? Voy xudoyim. Akula! Yaxshi. Shunday. Qara. Sara, Jason, suvdan chiqinglar, akula bor ekan. Akula, Jason! Bo'la qoling. Jason!
Endi nima qilamiz? Qo'rqib ketyapman, Megan. Endi nima qilamiz? Jinursin, telefonim qani? Telefonimni topolmayapman. Meni telefonim chiqqani, shu yerda olyapman. Qani, telefonim o'chibdimi? Hozir. Signal yo'q. Iltimos, signal topib qutqaruv xizmatiga qo'ng'iroq qil. Qutqaruv xizmatiga qo'ng'iroq qilmayman. Dadamga qo'ng'iroq qilaman. Yo'q, yo'q, unday qilma. Qutqaruv xizmatiga qil, iltimos. Meni ham telefonim o'chay deb turibdi. Faqat bir marta qo'ng'iroq qilishim mumkin. Nega aynan dadangga qo'ng'iroq qilmoqchisan? Chunki ahvolimni tushunadi. Agar bizni kimdir qutqarib qololsa, o'sha aynan dadam bo'ladi. Lekin hozir telefonim o'chay deb turibdi. Signal bo'lsa hali ham yo'q. Dadang bu yerda ekanligimizni bilmaydi. Rejamizni o'zgartirdik, esingdami? Dadam hammasini hal qiladi. Meni tushunyapsanmi? Menga ishonishing kerak. Unda tezroq qutqaruv xizmatiga qo'ng'iroq qil. Dadangga qo'ng'iroq qilish shart emas. Yaxshi, qutqaruv xizmatiga qo'ng'iroq qilamiz. Sohil qo'riqlash xizmatiga qo'ng'iroq qiladi. Ular bo'lsa dengiz qo'shinlariga qo'ng'iroq qiladi. Nihoyat ular fuqaro aviatsiyasi patruliga qo'ng'iroq qiladi. Buni kutib turgunimcha telefonim o'chib qoladi. Shuning uchun menga ishonishi kerak. Signal paydo bo'ldi. Xudoyim. Ha, eshitaman. Dada, quloq soling, bu menman. Dada, meni vaqtim ko'p emas. Suvdan chiqib turgan yangi orolchada qolib ketdik. Har doim borgan orolimizga bormadik. Endi Kudjo qo'ltig'idan bir soatlik masofadamiz. Dada, Jason halok bo'ldi. Akula qochib tashladi. Bir soniya, shoshma. Jason o'ldimi? Akula aylanib yuribdi. Suv ham ko'tarilyapti. Bu yerda xavfsiz emasmiz. Yaxshimisan? Biz shu yerdamiz. Quruqlikdamiz. Lekin dada, suv men o'ylagandan ancha tezroq ko'tarilyapti. O'ylashimcha 45 daqiqacha vaqtimiz bor. Atigi shuncha vaqtimiz bor. Bu yerda telefon ham o'chayapti. Qizim, gapimni eshit. Hammasini to'g'ri qilyapsizlar. Hoziroq fuqaro aviatsiyasiga qo'ng'iroq qilaman. Telefon signalidan qayerda ekanligingizni aniqlab olishadi. Imkon boricha o'sha joyda qolinglar. Biz bu yerda qolamiz. Lekin dada, suv ko'tarilyapti. To'lqin biz o'ylagandan ham tezroq qaytyapti. Yaxshi, atrofda boshqa orollar bormi? Boradigan joyingiz bormi demoqchiman? Ha, yo'lda kelyotib bitta orol ko'rdim. Qayerdaligini bilmayman, lekin topolaman. Quloq sol, iloji boricha o'sha yerda qolinglar. Kelyapti. Akula qaytdi. Nima deyapti? Yaxshimisan, qizim? Biz yaxshimiz, yaxshimiz. Iltimos, va'da bering. Bizni topasiz. Alo, alo. Hayotam. Alo. Dada. Hech bo'lmasa shu bor. Keyin o'zim qo'ng'iroq qilib ko'rdim. Unga tushishga harakat qildim, lekin nuqul ovozli xabarga o'tib ketdi. Joylashgan joyini aniqlash uchun ma'lumotlar yetarlimi? Uyali aloqa bo'yicha mutaxassislar aloqa operatori bergan ma'lumotlarni tahlil qilyapti. Aytganingizdek, hozir telefonlar o'chirilgan. Bizda mavjud ma'lumotlar bilan aniq koordinatlarni ola olmayapman. Lekin telefon ishlab turgan paytdagi signal yo'nalishi siz aytayotgan joyga to'g'ri kelyapti. Aftidan ular Florida ko'rfazidagi tashqi orollardan Kudjo havzasi tomon suzib ketishgandek. Menimcha to'g'ri, nazarimda ular o'sha tashqi orollarga yo'l olishgan bo'lsa kerak. Oxirgisidan tashqari barcha signallar o'sha orollar tomonidan tarqalgan. Lekin bu anomaliya bo'lishi ham mumkin. Atigi bitta mahalliy minora bilan GPS manzilini aniqlash qiyin. Uyali aloqa ma'lumotlari to'g'riligiga ishonching komilmi? Afsuski, uyali aloqa bo'yicha mutaxassislar aniq manzilni ayta olmas ekan. O'sha hududda faqat bitta mahalliy minora bor.
Shuning uchun imkoniyat keskin chegaralangan. Agar 3 ta minora bo'lsa edi, ular joylashgan manzilni uchburchak shaklida belgilab olishimiz mumkin bo'lardi. Endi o'zimizda bor narsalar bilan sizga aytgan narsalarga asoslanib ish ko'ramiz. Yaxshi, tushundim. Boshqa muammo shundaki, bitta minora tufayli signal qabul qilish ham mushkul bo'ladi. Hudud to'liq qamrab olinmagan. Agar ular signal qabul qilinmaydigan joyga borishgan bo'lsa, hatto cheklangan kuzatuvni ham iloji bo'lmaydi. Qachon yakuniy qaror qabul qilinadi? Ro'parasiz. Soat 3 da javob olaman. Yo'q, tezlashtirish kerak. O'sha hududda suv tez ko'tarilar ekan. Harakat qilinglar. Vaziyatni tushunib turibman. Javobni tezlashtiramiz. Samolyotni ham zudlik bilan chaqirtiraman. Yaxshi. Unda yana qizimga qo'ng'iroq qilib ko'raman. O'sha mutaxassislar ularni joylashuvi to'g'risida qandaydir ma'lumotni qo'lga kiritsa, shu zahoti menga ham xabar qil, xo'pmi? Uni topish uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz, James. Salom, Saraman. O'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Qizim, menimcha telefoning o'chib qolgan. Fuqaro aviatsiyasi patruliga xabar berdim. Qayerdaligingizni aniqlashga harakat qilyapmiz. Aniq bilolmayapmiz. Lekin bu qidiruv doirasini qisqartiradi. Ular bir necha soat ichida kuzatuvchi samolyot jo'natishadi. Umid qilamanki, sizlarda hammasi joyida, xavotir olma. Yordam allaqachon yo'lda. Menga qo'ng'iroq qil, seni yaxshi ko'raman. Yana suv ko'tarilyapti. Payqadim. Endi nima qilamiz? Balandroq joy qidiramiz. Men bu suvga qaytib tushmayman. Hech qachon bunga ko'nmayman. Bilib qo'y. Biz turgan joy ha demay suv ostida qoladi. Boshqa ilojimiz yo'q. Ehtimol shunchaki shu yerda qolsak, kimdir bizni topib olar. Akula suzib yurgan suvga tushishga majbur emasmiz-ku. Topishsa juda yaxshi bo'lardi. Lekin haqiqatga ko'z yumib bo'lmaydi. Bu orolcha tez orada suv ostida qoladi. Shunday ekan zudlik bilan nimadir qilishimiz kerak. Aks holda halok bo'lamiz. Sara, qayiqlar. Obbo. Nima? Yur. Ey xudo. Tezroq ketishimiz kerak. Qayerga boramiz? Qayerga? Megan, bo'la qol. Tezroq suzishimiz kerak. Qayerga ketamiz o'zi gapir. U yoqqa. To'g'rimizda quruqlik bor. Megan, kelyapsanmi? Ha-ha. Ey xudoyim, u qaytdi. Qani, shundoq yonimizda. Bo'la qol. Bu nimasi? Yo, xudoyim, akulalar. Akulalar.
Bo'l. Tezroq sus. Tezroq. Delfinler. Bo'l, bu biz uchun imkon. Nima? Qani ketdik. Hop, hop, ketyapman. Lekin qayerga boramiz? Ketamiz. To'g'riga yurmaygin. To'g'riga. Qo'rqib ketyapman. Ey xudoyim. Megan tomonga kelyapti. To'g'riga yur. To'xtama. Buni uddalaysan. Qolib ketma, tezroq bo'l. Ozroq nafas olishim kerak. Jindek dam olmasam bo'lmaydi. To'xtab qolmasligimiz kerak. Iltimos, bir daqiqa dam olay. Sar iltimos, atigi bir daqiqa. Shunaqa ishlar bo'lishi yetdi, uxlab tushimga ham kirmagandi. Meni ham. Rasmga tushmoqchi ekansan, sohil bo'yida. Katta palma daraxti ostida tushsang bo'lmaydimi? Betakror rasm chiqsin deb shunga kelishib olgandik. Hazillashyapsanmi? Qara, nimalar bo'ldi? Jasonni bilasan. Doim yangiliklar qilishni istaydi. Ey xudoyim, men esa bundan keyin hech qachon xom xayolga berilmayman. Faqat quruqlikda yashayman. Imkon qadar tinchroq joy qidirib topaman. Bo'ldi. Tamom. Albatta, okeanda o'lib ketgandan ko'ra oq ayiqlar mamlakatiga sayohat qilishni afzal ko'rsang kerak. Jason bilan o'sha yerga borishni ham rejalashtirgandik. Ey, menga shu pichoqni uzatib olasanmi? Ikkala bilagimni kesib tashlayman. Xo'p, suzishga tayyormisan? Ha. Uddalaymiz. Ey xudoyim, Sara, akulalar. Bu delfin. Nima? Ishonchin komilmi? Voy, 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 voy. Yo'q, yo'q. Bu akula. Akula. Nima? Akula. To'xtama. Yo'q, Sara, shoshma. Sara, ketma. Meni eshit. Akulalarni tebranishlar jalb qiladi, shundaymi? Nima? Balki bularni eshkak eshishimiz o'ziga jalb qilayotgandir. Ehtimol, agar bir joyda qimirlamay tursak, ular bizni topolmas. Nima deb o'ylaysan? Megan, buni uddalay olamiz. Ochig'ini aytayman, men bunday qilmoqchi emasman. Bo'pti. Sen bilan qolaman. Yaxshi, sen bilan shu yerda qolaman. Ushla, agar qayiqlarni bir-biriga bog'lab qo'ysak, suvda yaxlit ko'rinishimiz mumkin. Shunda bizni katta narsa deb o'ylashadi. Keyin tashlanishga jur'at qilish olmaydi. Tushunyapsanmi? Ke, mana buni ushla. Ushla. Bo'la qol. Shu bahonada ozroq dam olib, orolga yetib borishga kuch to'playmiz.
Yaxshi, eshkakni chiqar. O qayırda. Jim otur. Jim. Sara. Sara. Ko'zlari aylanib ketganini ko'rdingmi? O'zi ko'ra olmagan narsani chilaganida shunday bo'ladi. Hali ham shu yerdami? Bilmadim. Hoy qizlar, yaxshimisizlar? Megan, kim Megan? Kim Megan? Jim, Megan. Qandaydir yordam kerakmi? Bora qol. Uni yeb qo'ydi Sara. Sara, bas qol. Yetib olishimiz kerak. O'ldi, bu yerga yetib olishimiz kerak. Hozir odam o'ldi. O'ldi, tushunyapsanmi? Harakat qilsak yetib olamiz. Yetib olishimiz kerak. Sara, sen o'ylamayapsan. O't oldiradigan sinni o'zi bilan olib ketdi. U nimaligini bilaman. Hatto unga yetib olsak ham, baribir uni o't oldira olmaymiz. Borganimizdan foyda yo'q, tushundingmi? Yur, yaxshisi orolga qaytamiz. Iltimos. Yur dedim. Menga yordam ber. Xo'p, Sara qara, quruqlikka o'z qoldi. Sara, bu men. Aloqani tekshirish uchun qo'ng'iroq qilyapman. O'zingizni bardam tutyapsiz degan umiddaman. Aviatsiya patruli qayerdaligingizni aniqlash ko'rinyapti. Lekin taxminan aniqlashadi. Chunki joylashgan joyingizni aniq belgilash uchun
uyali aloqa minoralari yetarli emas. Keyin esa ko'rishgan zahoti sizlarni olib kelishadi. Hozir tashqi orollarni tekshiryapmiz. Eshityapsanmi? Shuning uchun menga qo'ng'iroq qil, iltimos qilaman. Qizalog'im, menga qo'ng'iroq qil. O'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Sara qizim, quloq sol. Umid qilamanki, xavfsiz joydasan. Vertolyot yo'lga chiqqanini senga aytib qo'yay degandim. Dengiz patrul xizmati sohil qo'riqchilari bilan birga qidiryapti. Hamma seni uyga qaytarish uchun qo'lidan kelganini bajaryapti. Senga bitta noxush yangiligim bor. Hozir sen turgan joyda shohona to'lqinlar degan hodisa yuz beryapti. Bu oy bilan bog'liq bo'lgan murakkab tabiat hodisasi. Floridaning sen turgan qismida noqulay vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Bu oqshom to'lin oy chiqqan payt suv ko'tarilib, Ummonda hech qanday quruqlik qolmasligi ehtimoli katta. Florida ko'rfazining tashqi tomonidagi barcha kichik orollarni suv bosadi. Shunday ekan, eng baland nuqtani topib, o'sha yerda kutish uchun qo'lingizdan kelganicha harakat qiling. Men doim tinch, osoyishta yashashing uchun o'zimni do'zoxga otishdan ham toymayman deb aytganman. Bu yog'iga suv bilan kurashishingga to'g'ri keladi. Tushunyapsanmi? Bardam bo'l. Dadang seni yaxshi ko'radi. Meni kechir. Bilaman. To'g'rirog'i bilardim. Jason aslida seni sevishdan aslo to'xtamagan. Men hatto o'sha ko'rgazmaga borishni ham xohlamaganman. Bu yerga ham kelishni xohlamadim, chunki hali ham seni sevishini bilardim. Orani ochiq qilganingizdan ham xabardor edim. Agar hali ham birga bo'lganingizda, men unga qayrilib ham qaramasdim. Balki sen uni sevmagan bo'lishing mumkin. Lekin men uni sevardim. Endi u yo'q. Men buni xohlamaganman. Menga la'nat. Shunaqa bo'lishini hatto o'ylamagandim ham. Oppoq devorli uyimiz bo'lishini, hovlimizda kuchigimiz bo'lishini xohlagandim. Jasonni sevdim. Senda hamma narsa bor edi, lekin o'zing voz kechding. Sen ham bir narsani bilishing kerak. Bunaqa bo'lishini men ham rejalashtirmagan edim. Akulaga yem bo'lishni o'ylamaganman. Ha, unda qanday o'lim topishni xohlaysan? Bilmayman, lekin senga bir narsani ayta olaman. Har holda shu yerda shunday tarzda o'lib ketmoqchi emasman. Hatto og'ir kasallanib, to'shakka mixlanib qolishni, qanday azob ichida hayotdan ko'z yumishimni butun oilam ojiz kuzatib turishini istamayman. Nimadir deyish uchun men o'sha yerda o'tirishni istamagan edim. O'zim ishonmasam ham hali tuzalib ketasiz deya olmasdim. Yo'q. Yoshimni yashab, nabiralarim qurshovida jon berishni istayman. Bu hayotda eng yoqimli damlarim hali oldinda deb o'ylagim kelyapti. Shulardan keyin qo'limda choy bilan o'lsam deyman. Nima, qo'lingda choy bilan o'lishni xohlaysanmi? Qo'limda choy bilan o'lish hozir juda yaxshi eshitilyapti. Men bo'lsam choy umrni uzaytiradi deb o'ylardim. Yo'q. Shirin choy haqida gapiryapman. A, shakarlimi? Yana limonli.
Limon sog'likka foydali, lekin shakar rostdan ham juda yomon. Umuman yomon. Qon ziyon. Nima shakarni jinni suymaydimi? Ha, shakarni hech ham yoqtirmayman. Ay, xudoy. Ha, bundan keyin dugona bo'lishimiz amri mahol ekan. To'g'ri. Onang shunday jon berganmi? Hozir kimni aytayotganding? Nima bo'lgan? Saraton. Nihoyat buni aniqlashganida o'tirib tomosha qilishdan boshqa ilojimiz qolmagandi. Afsus tamam. Bu shundan keyin Jason bilan ham orani ochiq qilganman. Uni chin dildan sevganimni bilishing kerak. Chin so'zim. Qo'rqib ketgan edim. Oyim qanday jon berganini ilojsiz kuzatgach. Qachondir bizda ham shunday bo'lishini istamadim. Unga nisbatan adolatsizlik qilishim mumkinligini anglab yetdim. Uni mendan yashiroq sevadigan kimdir borligini bila turib, yonimda ushlab turish adolatdan emas edi. Masalan, senga o'xshagan kimdir. Shuning uchun bugun sen bilan uni ko'rganimda u jilmayib turardi. Avvalgidek quvnoq Jason bo'lib kulardi. Men u uchun xursand edim. Rost, u uchun xursand edim. Rostdanmi? U shunga loyiq edi. U shunga loyiq edi. Voy, Sara qara. Hey! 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 Biz bu yerdamiz. Biz bu yerdamiz. Hey! Hoy! Bizni eshiting. Mana biz. Bu yerdamiz. Hey! Bu yerga qarang. Biz bu yerda. Qayiqni ol. Bo'l chapdan o'nga. Chapdan o'nga tezroq bo'l. Bizni eshiting. To'xtasangiz-chi? Ha, yo'qqa. Biz bu yerdamiz. Yaxshi, shunchaki telefoning orqani signal bor yo'qligini tekshir. Quruq sumkaga quyoshdan quvvatlagichni qo'ygandim. To'libdi, lekin quvvatlagich ishlamayapti. Qani, o'zim urinib ko'raychi. Ber. Bu nima? Unga suv kirib qolibdi. Men o'zim tushundim, hozir qilaman. Megan, menimcha behuda ovora bo'lyapsan. Yo'q, kirmagan, yo'q. Sabr qil. Shunchaki urinib ko'rmoqchi bo'lmagan. Shunchaki o'tirib qolgan. Bo'ldi, o'zingni qiynama. Ishlamaydi. Ishlaydi. Mana, ulandi, qara ko'ryapsanmi? Qani, bir urinib ko'raylik-chi. Voy xudoyim. Telefonni tuzatding. Qanday qilding? Kimda kim YouTube'da duch kelgan videoni tomosha qilish ahmoqlik deb aytgan bo'lsa, bekor aytibdi. Voy. Voy, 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 Sara, Sara, Sara. Hozirgina ana u joyda edik. Endi u yer suv ostida qoldi. Agar hamma yo'qni suv bossa nima qilamiz? Bizda hali ham qayiqchalar bor. Qaytib suvga tushmoqchimisan? Hozir buni suv ostida qoladi deb to'g'ri aytding, lekin biz ham kamroq harakat qilib faqat sayoz joyda qolishimiz mumkin. Qirg'oqda emasmiz axir. Bilaman, lekin menga yordam bermayapsan. Hozir faqat yaxshi tomonini o'ylashimiz kerak. Yo'g'i, nima yaxshi ekan, xo'sh.
Biz hali olmadık. Ha, doğru. Biz hali olmadık. Şunchaki orolchada qolib ketdik. Akula esa bizni g'ajib tashlamoqchi. Samolyot bo'lsa bizni topa olmayapti. Endi orolcha ham suv ostida qolib ketdi. Xo'sh, keyin nima bo'ladi? Akula shunchaki tornadoga aylanadimi? Yo'q, endi chidolmayman, Sara. Ha, alo, Sara. Dede, dede. Ha, bu menman. Ahvolin yaxshimi? Biz yaxshimiz. Lekin hozirgina vertolyotni ko'rdim. Bitta dvigateli vertolyot edi. Demak, o'shalar edi, bu yaxshi. Menga qanday uchishganini aniqroq tushuntirib bera olasanmi? Shu orqali aynan qayerdaligingizni aniqlab olardik. Ular shundoq ustimizdan uchib o'tishdi. Ular shundoq ustimizdan sharq tomonga uchib ketishdi. Dada, keyin esa shimol tomonga uchib ketishdi. Bu yaxshi. Ular boshqa orollardan qidirishayotgandi. Endi qidiruv doirasini kengaytirishadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Kuljo havzasiga bormadik, dada. Yo'q, biz yangi oroldamiz. Jasonning aytishicha bo'ronda paydo bo'lgan. Atigi bir oy oldin paydo bo'libdi. Menimcha hatto xaritalarda ham yo'q bo'lsa kerak. Unda qidiruv maydonidan janubda, janubi g'arbda bo'lishingiz kerak. Men ulardan qidiruv tizimini o'zgartirishlarini so'rayman. Agar telefoningni yoqib qo'ysang, qayerdaligingni osonroq aniqlab olamiz. Vaqtimiz ko'p bo'lmasa kerak. Bu yerda uzoq qola olmaymiz. Suv ko'tarilyapti, dada. Yaxshi. Unda xotirjamlikni saqla. Xavotir olma. Dada. Sizlar turgan joyda shohona to'lqinlar deb ataladigan hodisa ro'y beryapti. Bu haqda eshitganmisan? Shohona to'lqinlarni bilaman, ular odatdagidan ham yuqori. To'g'ri, juda yuqori. Afsuski, sizlar turgan hududda ayniqsa kuchli bo'lishi mumkin. Bu xuddi bo'ronga duch kelgandek gap. Lekin faqat bir tomonlama bo'ladi. Bu hodisa ob-havoga emas, oy fazasiga bog'liq. Statistikaga ko'ra, atrofdagi barcha orollarni suv bosishi mumkin. Alo. Meni eshityapsanmi, qizim? Qayiqchilar hali ham o'zingdami? Bizda qayiqchilar bor, dada. Lekin quloq sol, bilaman, bu juda qiyin. Hozir yoningda bo'lishni istardim. Lekin Megan bilan birga shu paytgacha hammasini yaxshi uddalading. Yana ozroq bardam bo'ling. Shunda omon qolasizlar. Dada. Menga rostini ayting. Agar bizni quyosh botguncha topish olmasa, qidiruvni to'xtatishadimi? Seni topamiz, qizim. Albatta topamiz. Albatta. Bilaman. Bilaman, siz taslim bo'lmaysiz, dada. Ammo dengiz to'lqini siz aytgandek kuchli bo'lsa, ular qidiruvni to'xtatib turish kerak bo'lsa, shunchaki biz urinib ko'rganimizni bilishingizni istayman, dada. Vertolyot sizlarni albatta topadi, qizim. Men faqat sizni yaxshi ko'rishimni bilishingizni istayman. Kurashsiz taslim bo'lmayman. Telefoningni o'chirma. Senga pand bermayman. Oldin ham hech qachon bunday qilmaganman. To'g'rimi? Yaxshi, yaxshi, dada. Sara. Sara, alo. Dada. Qora aviatsiyasi patruli, Darren eshitadi. Salom, men James Murrayman. Hozirgina qizim bilan telefonda gaplashdim. Joyini aniqlash bo'yicha menda yangi ma'lumotlar bor. Taxminan 3 daqiqa aloqada bo'ldi. Endi qidiruv doirasini kengaytirishimiz kerak. Joylashgan joyiga endi aniqlik kiritmoqchiman. Dastlabki qidiruv doiramiz menimcha noto'g'ri edi. Ular yangi joyga, boshqa orolga borishgan. Shohona to'lqinlar bilan suv tez ko'tarilyapti. Turing, yana aloqaga chiqaman. Tushunarli. Men ham hademay qo'ng'iroq qilaman. Orol ham suv ostida qoldi.
ketishimiz kerak. Hozir baliqlar dunyosi va yovvoyi tabiatni muhofaza qilish boshqarmasidagi janubi sharqiy dengiz suv temizuvchilari bo'yicha vakolatli koordinator bilan gaplashdim. Aytsam bunga ishonmaysiz. Taxminan 2 hafta oldin Kujo havzasining sayoz joyiga kelib qolgan kitlar galasi o'sha yerda tiqilib nobud bo'lgan. Menga aytishlaricha 30 ga yaqin kit bo'lgan ekan. Bu bo'ron bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Lekin hech kim bilmaydi. Ular yo'ldan adashib, sayoz suvda halok bo'lishgan. Bunday chekka joyda sodir bo'ladigan ko'ngilsiz hodisalarda har doimgidek hech qanday chora ko'rilmaydi. Buni boshqarma ham tasdiqladi. Demak, u yerdagi suvda kit jasadlari bormi? Kit jasadlari bor edi. Keyin vaziyat murakkablashgan. Aftidan boshqarmaga qayiqchilar va baliqchilardan kitlarning qoldiqlari bilan oziqlanadigan ulkan oq akulalar haqida xabar kela boshlagan. Orasida 6 metrli akula ham bor ekan. Ular oq akulalar o'sha joylarga mavsumiy kelib turadi. Ularning orolchalar yonida paydo bo'lishi odatiy hol deyishdi. Endi tushunarli. Ularni o'lgan kitlar galasi o'ziga jalb qilgani uchun kelishgan-a? To'g'ri, shuning uchun hududda katta akula borligi haqida xabarlardan so'ng boshqarma akula ketishiga umid qilib, jasadlarni suvdan olib tashlashga qaror qilgan. Bor ma'lumot shu. Baribir ketishmaganmi? Rostdan ular jasadlarni olib tashlashgan, lekin akulalar ketmadi. Buni qandaydir sababi bordir. Motedagi dengiz laboratoriyasiga ham qo'ng'iroq qildim. Ularda akulalarda nimalar yuz berayotgani to'g'risida bir qancha nazariyalar bor xolos. Akulalar hamma xo'r jonivor. Kitga o'xshash yirik narsalarni topish imkoniyati juda kam. Kitlarning jasadiga o'xshash yirik miqdordagi oziq-ovqat manbasini topgach, mol kollikdan foydalanish uchun akulani ishtahasi ochilib ketadi. Shunday ekan, ishtahasi karnayligi yemish borligi bilan izohlanadi. Akula uchun o'lik kitni topish noyob ehtimol. Ishtaha ortishi akula uchun mol kol oziqadan ko'proq yeyish maqsadida yuzaga keladigan tabiiy holat. Zaxira oziqa to'plab olguncha oziqlanish akulalarga ocharchilik davrida sherga o'xshab yemish topa olmay, nobud bo'lishdan asrab qoladi. Demak, kit murdasi borligi akulaning ishtahasini oshiradi. Ular kitlarni olib tashlashganda, akulani haydash o'rniga ularni katta ishtaha bilan qoldirib ketishgan, shundaymi? Oqibatda ular o'lja izlashga tushgan. Shunday demoqchimisiz? To'g'ri tushundimmi? Nazariyalardan biri shunday. Menga bu mantiqiy ko'rinyapti. Biologlar akula hududiy jihatdan yanada tajovuzkor bo'lib qolgan deb taxmin qilishadi. Balki kitlarni murdalaridan boshqa yirtqichlarni ham haydab chiqarishga to'g'ri kelgan bo'lishi mumkin. Agar u qayiqchilar ortidan ketayotgan bo'lsa, o'z hududini himoya qilayotgan bo'lishi mumkin. Oxirgi nazariyaga ko'ra, ularni qaroqchi akulalar deb atashadi. Bunda akulalar qandaydir sababga ko'ra ketma-ket hujum qila boshlaydi. Bir nechta akula bir qancha marta hujum qilganiga oid tarixiy ma'lumotlar bor. Hozir har ikkala holat ham bo'lishi mumkin. Ularni topib suvdan olib tashlashimiz kerak. Keyin kerakli hududdan qidirayotganimizga ishonch hosil qilamiz. Men u yerda juda ko'p orollar borligini bilaman, lekin qizimni keyingi gaplardan kelib chiqib, noto'g'ri hududdan qidiryapmiz degan fikrdaman. Mutaxassislar nima deganini bilaman. Ammo Sara menga yangi qumtepaga borishlarini aytganda, quloq sol. O'sha qumtepalar o'zgarib turadi. Yangilari shakllanib, eskilari yo'q bo'lib ketadi. Tushunarli. Hozir biz uchish vaqtini cheklayapmiz. Siz aytgan joyga qarab yo'nalishni o'zgartirishimiz mumkin. Buning uchun yonilg'i quyish kerak bo'ladi. Agar shunday bo'lsa, yonilg'i quyish uchun yana uchish maydonchasiga qaytishimiz kerak. Ungacha esa qorong'u tushib qidirishga imkon qolmaydi. Ular hali ham Kujo havzasi yonidami? Aytmoqchimanki, bunga yoqilg'i quyishsiz ham ulgurish mumkin-ku. Tushunarli, shunday qilamiz, lekin bilasiz, yoqilg'i tugab qolsa, bugungi qidiruv shu bilan yakunlanadi. Yaxshi, gapingni tushundim. Endi quloq sol. Ular vertolyotingni ko'rganini aytishdi. Shunday ekan, juda uzoqlashib ketmagansan. Sizni tushundim. Yangi yo'nalish qanday?
Qidiruv doirasini o'zgartirishing kerak. Eshityapsanmi? Xuddi shu yo'nalishda qidiramiz, lekin bu gal janub tomonga. Agar yana bitta joyni qidirib topishga yetadigan yoqilg'ing bo'lsa, unda albatta topasan. Meni tushundingmi? Agar bu ma'lumot noto'g'ri bo'lsa, javobgar siz bo'lasiz, bilib qo'ying. Daren axir u meni qizam. Agar bu sen aytgandek qaroqchi akula hujumi bo'lsa, bizda isrof qiladigan vaqt yo'q. Iltimos, qidiruv doirasini hozir men aytadigan koordinatlarga o'zgartir. Tushunarlimi? Ko'ryapman. Ko'ryapman, u qaytib kelyapti. Qayerda? Shu tomonga qaytib kelyapti. Qara Sara. Jim, harakat qilma. Jim, bo'l. Megan, vahima qilmasliging kerak. Hey. Biz bu yerda. Bu yerdamiz. Hozir unga signal jo'natishga harakat qilaman. Bo'la qol. Qayiqchilarni ko'ryapman. Qabul, qayiqchilarni ko'rdim. Endi biroz yaqinlashaman. Qayiqchilar atrofida katta akula aylanyapti. Hozir uni rasmga olib jo'nataman. Yaxshi, rasm jo'natildi. Bizga qayiq kerak. Ularning yoniga bora olmayman. Yoqilg'i kam. Yoqilg'i quyish uchun bazaga qaytishim kerak. Yo'q, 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 yo'q. Xudoyim. Ha, eshitaman. Hozir xabaringni oldim. Tezroq u yerga tushib, qizlarni olib keta olmaysizlarmi? Iloji bo'lmadi. Ular turgan joyida suvosti marjon qoyalari juda ko'p. Vertolyotda qancha yoqilg'i qolgan? Gap vertolyotda emas, shunchaki suvning tiniqligida. Hozir uchuvchimiz u yerga qo'nish uchun ochiq va xavfsiz joy yo'q. Zudlik bilan ularning yoniga qayiq jo'natyapmiz. Hozir ular yetib borishadi. Qancha vaqt ketadi? Uzog'i 10 daqiqa. Vertolyotda o'tirgan xodimlar akulani kuzata oladimi? Buning iloji yo'q. Kuzatuvchi vertolyot yonilg'i quyish uchun bazaga qaytish kerak. Obbo. Uzr, agar vertolyot yonilg'i quyish uchun hozir bazaga qaytmasa, keyin yetib bora olmasligi mumkin. Qayiq ularning yoniga yetib borishi bilan menga xabar qil. Ular qaytishadi. Bizni bu yerda qoldirish olmaydi. Qaytib kelishini qayerdan bilasan? Vahima qilma. Ular qaytib kelishadi. Menga ishon. Qayerga ketyapti? Qayerga?
yaramaz qayerga ketdi. Ey xudoyim. Qayiq kelyapti. Qara qayiq. Qayerda? Bu yoqqa. Biz bu yerdamiz. Hey! Bu yoqqa. Hey! Biz bu yerda. Bu yoqqa. Bu yoqqa. Bu yoqqa kelinglar. Tezroq. Eshkakni ish. Tezroq. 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 Hey! Hey, bu yoqqa. Bu yoqqa. U yoqda marjon qoya bor. Bizga sayozlik qiladi. Bu yoqqa kelinglar. Megan! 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 Eshkagimni ushla. Qo'limni ushla. Bo'la qol. Bo'la qol. Tezroq chiq. Hoy, tezroq bo'linglar. U qayerda? Ko'ryapsanmi? Men uni ko'rmayapman, yo'q, ko'rmayapman, Sara. Bu yoqqa, bu tomonga, bu tomonga. Pichoqni yo'qotib qo'ydim. Voy, bo'la qolinglar. Bor, bor. Megan. Sara Myure, dadangiz telefon qilyapti. Shh,
Sara, Sara, meni eshityapsan mı? Siz ne eshityapmandir? Hammasi joyida. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Hech narsa qilmadim, yaxshimisan? Men biz yaxshimiz, dada. Biz yaxshimiz. Yaxshi, yaxshi. Quloq sol. Endi sizlarni qirg'oqda shifokorlar kutib oladi, xo'pmi? Bilaman, joning qattiq, lekin baribir tekshirib ko'rishlari kerak. Kechki payt o'zim uchib boraman. Yetib borishim bilan ko'rishamiz. Matonat ko'rsatding. Bunga shubha qilmagandim. Hozir onang ham sen bilan faxrlangan bo'lardi. Dada. Ha. Qaytib borganimda onamni ustaxonasi masalasida gaplashmoqchiman. Yaxshi qizim, mayli. Bilmadim, balki yana rasm chizishni boshlarman. Menimcha bu yaxshi bo'lardi. Sen nima desang, shunday qilamiz. Nima desang ham, menga hammasi ma'qul. Faqat aytsang, bas, seni yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Hali go'shakni qo'ymadingmi? Yo'q. Yaxshi qizim, quloq sol. Seni yaxshi ko'raman. Seni juda yaxshi ko'raman. Sen o'ylagandan ham ko'proq. Senda hammasi joyida ekanligidan xursandman. Sara. Endi mendan qachondir yana grimching bo'lishimni so'rasang, yo'q deyishimga to'g'ri keladi. Faqat ko'nglingga olma, xo'pmi? Axir sen juda ham zo'rsan. Hozir buni isbotlading. Endi hech qachon buni takrorlamayman. Hech qachon. Ha, men ham. Rasm chizishni yaxshi ko'rasanmi? Menimcha Nyu-Meksiko sen uchun ayni muddao. Ilgari Georgia O'Keefe o'sha yerda yashagan, aytishlaricha bir joyda turib, shunchaki rasm chizarkan. Menimcha sen ham u yerga borganingdan keyin ketishni hech qachon xohlamaysan, ishonchim komil. Suv yo'q. Yo'q. Okean yo'q. Ko'llar yo'q. Hamma yoq taqir cho'l. Cho'l. Quloqqa yoqimli eshitilyapti. Suv bo'lmasa, albatta boraman. Albatta. Film Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Hasanboy Teshaboyev, dublyajlar sizlardan Saifulla Ikromov, Sanobar Sodiqova hamda Gulruh Pirnazarovalar ovoz berishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Sohib Nurmuhammedov, montaj ustasi Jahongir G'ulomov.